Maydanan suvmi? Mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, motorni da yech o'tamiz. Chech o'tamiz. Eka объем Mercedes yashka plita motor o'ta million motor bo'lib hisoblanadi. Bu вообще zo'r. 8 yil benzinda yurgan, anan 2 yil gazda yurgan Euro 4 bunday aytganda gazda yurganda motor o'ldirgan. Shtobi gaz motor o'ldiradi, shuni bilib qo'ying. O'zi zavodskiy benzinmi? Benzinda yurgani yaxshi. Mana motorda chechib qoldi. Mana Mercedes 2.2 объем yeshka motori mana keldi. Sprinterda keldi mana hozir boshdan, xudo xolasa. Patsakas 30 ming so'mga yetib keldi. Yo'l kirasini bilmaymiz. Mana hozir ochamiz. Olib kelib, cho'nin xasta och. Uddali rossiyskiy sumkalarni to'g'rilaganda mana o'shdagi akaxonlar berib yuboribdi-da. Inshaalloh. TikTokda akaxonlar ko'rib qolsa, esli cho'xa bukadagi akalar. Mana ko'ryapsizlar, motorni ochdik. Qayerdan kelgan plombalarni hozir ko'rsatib o'tamiz. 2 lent bo'ladi, xudo xolaslar. 2.2 Muslim. Ko'rdinglar? Boshdan keldi, xudo xolasa. Zo'r motor inshaalloh, yaxshi chiqadi. Garantiya yo'q ishlarga, stuk-putuk hammasiga garantiya inshaalloh dedilar. Ko'ringlar, Privazor motor olsa, Pribaltikada ham, Germaniyada ham mana zagrushkaga холодный обыклemi nima qilishar ekan. Mana hozir biz qo'yib yuborishga nima deydi, qo'yib yubormoqchi bo'ldik. Kerak-ke, shuni qo'yib beralar degan o'zimizga ro'zganda problem bo'lmas. Uni ham yaxshi qoqmagan ekan, hozir buni ham yaxshilab qoqib ko'ryapsizlar. Bizga o'xshagan odamlar bor ekan, bu yerda ham kelinglar, abiklay qiladigan. Gap yo'q. Mercedes. Stalbe Privaznoy kelgan. Prammoy Germaniya Pribaltikada. Bitta kachaga shu. Endi almashtirib qo'yamiz, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Qadam bilakchi qancha ekan? Nosi ham o'lgan. Hozir tekshirib, bechiramdan zaglushkalar qag'ildi. Tursa, mushlanga o'lganlar shlangan qo'yib o'tamiz. Qomatni motorda qo'yib o'tamiz, buyursa zaglushkalarini almashtirdik. Na. Коробка. На рюкзака заглушена. Mercedes 2.2 объем motorini qo'ydik. Ko'ratasizlar. Buni qo'yib, podushkasini qatirdik. Birsizlar tochkasini tiqib, korobkasini qo'ydik. Ana 4 moxavikda bidra mufta degan bilan 6 bolti barlarni qo'ydik. Biz starterlarni qo'ydik. Motorlar joyinda bari xudo xolasa. Mana. Ko'ratasizlar. Muslim 2.2 объем. Mana yerlarda boltlari bor. Qo'yotamiz buyursa, qo'ldan kelgancha harakat qilib tozalab, mashinani yo'ydik, motorni yurgizamiz. Mercedes Muslim 2.2 объемi boshdan kelgan Privaznoy mana yurdi buyursa. Polpinka yurdi. İşleri o'ta qo'yib, kardanın soldatlarini, ulchiterlarni jamab. Bardagi kuzov branchronlarini da tashlaymiz videoga. Inshaalloh bari joyinda. Privaznoy motor qo'yinglar deb sizlarga maslahat beramiz buyursa. Bittada yurdi Polpinka. Bayağını zapchastlarga ishonch yo'q. Talibon shu sena bo'ladi. 35 ming 30 mingga motor keladi ekan, ustalba. Harakat qil, daga yaxshin topib qo'ysangizlar bo'ladi ekan.